Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugun biz sizlar bilan sarimsoq yog'i jismoniy quvvatni oshiradi mavzusi bilan tanishamiz. Sarimsoq yog'i oqsil, oltin gugurt saqlovchi biologik birikmalar. C, E, A, D va B guruhidagi vitaminlarga boy. U viruslar hamda kechalarga qarshi kurashda ayni muddao. Yana a'zolarning infeksion va yallig'lanish kasalliklariga nisbatan chidamliligini oshiradi. Og'ir jismoniy mehnatdan keyingi toliqishga barham beradi. Qon bosimini pasaytiradi. Yurak faoliyati hamda ovqat hazm bo'lishini yaxshilab, ishtahani ochadi. Me'da va ichak ishini yo'lga solib, siydik haydash, terlatish, og'riq qoldirish ta'siriga ega. Bosh og'rig'i va uyqusizlik bilan kechuvchi jarayonlar stressda yordam beradi. Sarimsoq yog'i bilan soch to'kilayotgan maydonga ishlov berilsa, muammoning oldini oladi. Shuningdek, u o'pka, yurak, siydik qopi kasalliklarida ham qo'llaniladi. Bunda uning ustiga yarim stakan suv quyib ichgan ma'qul. Me'da va 12 barmoq ichak xastaliklarida, emizish davrida qo'llash taqiqlanadi. Yana sarimsoq yog'idan tutqanoqda ehtiyotkorlik bilan foydalanish, homiladorlik davrida, surunkali xastaliklarda albatta shifokor tavsiyasiga ko'ra qo'llash lozim. Mavzularimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta kanalimizga a'zo bo'lib izoh qoldiring. Salomat bo'ling.